Assalomu alaykum, jigarlarim. Mana bahor ham keldi. Xudo xohlasa, bugundan bir ish boshlamoqchiman, ya'ni challenge qilmoqchiman. Maslahatlaring kerak. Kimki mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, подписка, лайк, комментарий, репост bo'lsin, videoga duet qilsinda, o'zini bayrog'ini qo'yib duet qilib qo'ysin. Mana shu TikTok, Instagram, YouTube, qaysi platformaga kirgan inson, nima deydi, ikkita videoni bittasi "O'rta Osiyo Tron" deb chiqaversin, jigarlarim. Bir aktivni ko'rsatib, birlashganimizni ko'rsatib, bir internetni shunday portlatib, bomba qilaylik, jigarlar. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Abdush hurmat dastlab O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston, Ozarbayjon, Turkiya, Afg'onistonlik birodarlarim, bovurlarim, jigarlarim, har doimgiday aytganimday, abdush hurmat dastlab qo'llaringdan kelgancha ko'rgan videomni ko'rgan insonlar лайк, подписка bosib, поддержка qilyapti. Judayam xursand bo'ldim. Videoga duet qilib, mana shu portlataylik, jigarlar. Jonlaring sog' bo'lsin.